Assalamu alaikum, büyük başımız, prezidentimiz Şavkat Miravanovich. Bize Yangiyo'l tuman ve şahar tibbiyot birlashmasini tez yordam xodimlarimiz. Pandemiya davrida 103 kanali bo'yicha muloqot bo'ldi fuqarolar bilan. Nima bo'lsa, sig'i chiqsa, kasal bo'lsa, COVID-ga masalan podozreniya bo'ladigan bo'lsa, hammasi 103 ga murojaat qilsin deb. O'sha davrda biz hammamiz ishladik, kasal bo'lsak ham kasallik varaqasini olmasdan ham ishladik. Hozirgi kunga kelib, oktyabr oyi, noyabr oyi, dekabr oyi, kerak bo'lsa yanvar oyiga ham 583 qarorga asosan bizga to'lanishi kerak bo'lgan ustama puli to'lamayotgani yo'q. Xodimlarimiz departamentga murojaat qilishdi, obuzlarga murojaat qilishdi, o'zimizni rayonlarga murojaat qilishdi, lekin hech kim oxirini topolmayapti. Prokuraturaga ham borildi. Sababi oxirgi nuqtasi shotli palatani qarori dedim. Respublikamizda boshqa hududlarda, boshqa viloyatlarda bu pul bo'ldi. Ayniqsa Toshkent shahri bo'ldi. Eng qiyin ish qizil hudud avval boshdan oxirigacha Yangiyo'l shahrimdan tumani bo'ldi. Bundan xabaringiz bor. Shuning uchun biz sizdan umidvor bo'lib qoldik, sizdan najot kutyapmiz. Bizani tez yordamimizning rivojlanishida dori darmonlar bilan fuqarolarimizga yaqindan yordam bo'lishida sizni hissiyat eng birinchi o'rinda. Masalan, avtoulovlar bilan yangi avtoulovlarni berilishida, dori darmonlarni berilishida ham sizni hissiyat bor. Sizdan boshqa hissa biz ko'rmadik. Eng yaqin yordamni siz berdingiz. Shuning uchun bizning umidimiz sizda bo'ldi. Nima uchun hamma olgan ustama puli Yangiyo'l tumani va shahar uchun berilmayapti? Sababi nimada? Nima uchun bizga kelganda bu narsa to'lanmadi? Bizaga Yangiyo'l shahriga xudo xolisa kelamiz degan niyatda bo'lganimizdan xabar topganimiz uchun o'sha payt tuman birlashmasi bilan shahar birlashmasiga, tibbiyot birlashmasiga ketishingizni so'rab qolamiz. Avvaldan sizga hurmat va ehtirom bilan 103 xodimlar nomidan iltimos qilib, bizning masalamizni ko'rib berishingizni so'raymiz.